Ahmadjon, bular boshqa. Bitta tortganda siz talba-talba tortadi, ikkita, uchta tortib o'ynaydi. Nari ham modasi ham behijolat. O'ynab solib yorib oladi. Tonlari qop-qora, toza narsalar. Assalomu alaykum. Sizlar YouTube'dagi Ahmadjon kanalini tomosha qilyapsizlar. Sizlar bilan har doimgidek Ahmadjon. Hakka so'raganlar uchun mana kimga kerak? Eshitdinglar tafsilotlarni. Kaptalar asakada qizilsela telefon qilaverasizlar. Bahosi 800 ming so'm ekan, ikkovsi jupi. Telefon qilasizlar, dastavkalarni ham qilib beradi, xolasizlar gaplashasizlar endi bu yog'ini kelishasizlar. Kanalga mehmonlar, obuna bo'lib qo'yamiz. Video yoqsa klass bosinglar. Keyingi videolar o'tkaza olmaysizlar, xudo xolasa. Yana yaqinda qizil haykallar chiqadi. Hozir ko'p qora hakka bo'lib ketyapti endi. Harakat qilamiz qizil hakka oqlardan ham chiqarishga. Hozir asosan qora hakkalar tushyapti, sotiladiganlar. Kommentariyaga yozib qo'yinglar, o'z fikrlaringizni. Kaptalar yoqqan bo'lsa, klassni unutmanglar, bosinglar, klassni tarqatinglar. Nimalar sog' bo'linglar, yaxshi bo'linglar.